Assalomu alaykum, qizlijonlar, qalay sizlar, yaxshimisizlar? Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Bugun mani birinchi marta ASMR videoyim. Chicken Wings'dan boshlayapman. Agar sizlarga shunaqa videolar yoqsa, ko'proq qilib turaman. Buning uchun ko'proq like bosing, obuna bo'ling va kommentariya yozib, maza qilib tomosha qiling. Qani boshladik. Xitoylarga o'xshab Bismillahir Rahmanir Rahim deymiz birinchi. Zo'r bo'libdi. Hozir chicken wings'dan boshlaymiz. Mana shunisidan. Wow. Zor. Ay, qiliqsim aytdi. Issiq havo. Istivomma. Shirin ekan. Ranch bilan zo'r. That's so delicious. Hot buffalo. Achchiq. Açık talin gel. Şuna kadar soğuz diyeyim. Nasıl yap kuramsa. Açık. Bunisi sousini ochib ko'ramiz. Barbecue chicken. Barbecue chickenmish. Barbecue. Mana bunaqa. Tam dedi. Hadi.
kolej kiri. Az kolejçamız. Kuru çiçü de mazali. Ay. Uşaşı, o isim açı kız var mı? Kızı canlı sile uçuk hareket kılamam. Miravoy trendde bugün videodan alışke. Mazali. Qorin to'yibdi. Qana qilib shuncha narsani yeyman. Xitoylik mukbangga o'xshatishga harakat qilaman. Ma'un unaqa ichmas ekanman. To'xtamasdan ko'tarib yuboradi-yu. Davom etamiz. Menga eng yoqqan mana bu bo'ldi. Rosa yoqib qoldi. Alhamdulillah. Maza qildim.
Mazali taomlar bilan bizni Alloh ne'matlantirib turganidan xursandman. Alhamdulillah. Shunaqangi nozu ne'matlarga yetkazgani uchun Allohga shukronalar bo'lsin. Juda ham mazali. Qizlar jonlar, videoim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va oxirida konechny zastavkaga kirib, dalshi videolarni ko'rishni unutmang. Keyin yana ko'rishguncha, xayr. Sizni yaxshi ko'ruvchi Sabiy Muslimka.